Assalomu alaykum. Sharof Rashidov nomidagi Jizzax viloyat axborot kutubxona markazi ilmiy metodika xizmati rahbari Rustam va Nilufar. E'tiboringizga havola qilinayotgan Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi kitobi. Bugungi kunda yurtimizda Yangi O'zbekistonni va 3-chi Renessans poydevorini barpo etish bu shunchaki xohish istak, subyektiv hodisa emas, balki tub tarixiy asoslarga ega bo'lgan mamlakatimizdagi mavjud siyosiy, huquqiy, ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy vaziyatning o'zi taqozo etayotgan xalqimizning asriy orzu-intilishlariga mos, uning milliy manfaatlariga to'la javob beradigan obyektiv zaruratdir. Biz bu yo'lda islohotlarimizning asosiy harakatlantiruvchi kuchi bo'lgan jamiyatimiz a'zolarining bilim va salohiyati, kuch va imkoniyatlarini butun shijoatimizni ishga solishimiz lozim. Shundagina mamlakatimiz, xalqimiz orzu qilgan jahon maydonida kuchli salohiyat, munosib obro'-e'tiborga ega bo'lgan har tomonlama obod va farovon davlatga aylanadi. Yurtimizda hammasi xalq uchun g'oyasi ostida amalga oshirilayotgan islohotlar va bugun har bir fuqaro o'z hayotida ijobiy o'zgarishlarni his etayotganliklarini ta'kidlar ekan, davlatimiz rahbarining Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi kitobida keyingi 5 yilda amalga oshiriladigan strategik yo'l aniq va ravshan qayd etilgan. Bugungi kunda xalqimiz tomonidan o'rtaga qo'yilayotgan tashabbuslar hamda islohotlarimiz mantig'i talab etayotgan maqsad va vazifalarni inobatga olgan holda Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi 7 yo'nalishdan iborat etib belgilandi. Mamlakatimiz rivojlanishning yangi davrida amalga oshiriladigan islohotlarning ustuvor yo'nalishlari quyidagilardan iborat. 1. Erkin fuqarolik jamiyatini rivojlantirish va inson qadrini yuksaltirish orqali xalqparvar davlat barpo etish. 2. Mamlakatimizda adolat va qonun ustuvorligi tamoyillarini taraqqiyotning eng asosiy shartiga aylantirish. 3. Milliy iqtisodiyotni uning o'sish sur'atlarini zamon talablari darajasida rivojlantirish. 4. Adolatli ijtimoiy siyosat yuritish, inson kapitalini rivojlantirish. 5. Ma'naviy taraqqiyotni ta'minlash, ushbu sohani tubdan isloh etish va yangi bosqichga olib chiqish. 6. Bugungi kunda insoniyat, xalqimiz duch kelayotgan umumbashariy muammolarga o'z milliy manfaatlarimizdan kelib chiqqan holda yechim topish. 7. Mamlakatimiz xavfsizligi va mudofaa salohiyatini kuchaytirish. Ochiq va pragmatik faol tashqi siyosat olib borish. Xulosa qilib aytadigan bo'lsam, biz O'zbekiston deb atalgan go'zal va qadimiy diyor farzandlari ham milliy rivojlanish ufqlarini aniq belgilash istiqbol sari ulkan qadamlar bilan bormoqdamiz. Bosib o'tilgan yo'l, erishilgan har bir marra bizni buyuk manzilga, 3-chi Renessans tongiga yaqinlashtirmoqda. Men ushbu kitobda mamlakatimizda shu yo'lda davlat va jamiyat hayotining barcha sohalarini isloh qilish borasida belgilangan va amalga oshirilayotgan eng muhim strategik yo'nalishlarning mazmun mohiyatini ochib berishga harakat qildim. Bugungi hayot, bugungi taraqqiyotning talabi aslida shu va biz mana shu hal qiluvchi tamoyilni hayotimiz qoidasiga aylantiramiz. Barchamizning bugungi kunimiz va kelajagimiz ushbu muhim bo'lgan ezgu maqsad yo'lida barchamiz birdek harakat qilishimiz kerak. Hurmatli kitobxonlar, sizlarga ushbu kitobni o'qib chiqishingizni tavsiya qilaman.